Sahlimni Abdulloh Tustari shunday deydi. Kunlarda birida tog'im menga seni yaratgan zotni eslamaysanmi? Zikr qilmaysanmi? Qanday qilib zikr qilaman? Tog'am aytdi, to'shagingga yotib, tilingni qimirlatmasdan 3 marta Allohu ma'i, Allohu nazirun ilay, Allohu shohidi. Alloh men bilan birga, menga qarab turibdi. Alloh mening guvohim degin. Tilingni qimirlatmasdan. Diling bilan aytib qo'ysang bo'ldi. 3 kun aytdi, odob bo'lib qoldi. Tog'am endi shu so'zlarni 7 martadan qaytardi. Buni ham qaytardi. Tog'asi 11 martadan aytdi. Oz-ozdan, sekin-sekin, lekin davomli. Kishi aytadi, 3-chi kechada dedi, mana shu 11 martadan aytayotganim 3-chi kechasida meni qalbimga zikrning muhabbati kirib qoldi. Alloh bu muhabbatni bergandan keyin inson endi bu zikrdan ajralmaydi. So'ngra tog'am aytdi, "Ey Sahil, Alloh sen bilan. Alloh qarab turibdi. Alloh guvoh senga. Shuni his qilsang, gunoh qilasanmi? Gunohlardan ehtiyot bo'l."